Futbolchi 1996-yilda tavallud topgan, 29 yoshda. Neftchi safida yoshi kattaroq futbolchilari bor. Masalan, Farruh Sayfiyev 1991-yilda tavallud topgan. Aynan Sayfiyev tomon uzatma, jarima maydonchasi ichiga pas zarba va hisob o'zgarmoqda. 3-0. Neftchi 3-to'pni ham kirityapti. Yondirishyapti ular. Mana takroran vaziyatni kuzatamiz. Jokichmidi gol muallifi? Darvozabonning xatosi. Jokich gol muallifi. Darvozabon to'pni ushlab olishi kerak edi bu vaziyatda. Otabek Boymurodov esa bu ishni uddalay olmadi. Iskandarovdan pas, Sayfiyevdan assist, Jokichdan gol. Chiroyli kombinatsiya, chiroyli gol bilan yakunlandi. Iskandarov zo'r o'ynadi. Sayfiyev ham davom ettirdi.